İslomjon Abdusalomov. İslomjon 2002 yil 6 martda Farg'ona viloyati Furqat tumanida Sulton qishlog'ida tug'ilgan. İslomjonning balandligi 1 metr 75 santimetr, og'irligi esa 75 kilogram. İslomjon yoshligida urushqoq va bezori bola bo'lgan. Shu tufayli karate sporti bilan mashq qila boshlaydi. Oradan esa ma'lum vaqt o'tgach İslomjon boks sporti bilan qatnasha boshlaydi. Albatta, boks karate bo'yicha ham faxrli o'rinlarni egallagan. Hozirgi kunda esa İslomjon Kanoeda eşkak eşish sporti bilan shug'ullanmoqda. 2016 yil shu sportga qiziqib faxrli o'rinlarni egallash haqida sira o'ylamagan edi. Albatta, bu sportga qiziqtirgan uning ona jonisi bo'ladi. İslomjon O'zbekiston chempioni va terma jamoaga qo'shilgach, Ispaniya, Barselonada o'tkazilgan jahon chempionatida 2-chi o'rinni egallaydi. Argentinada o'tkazilgan Amerika chempionatligida yurtimizga kumush medalni olib keladi. Biroq, Ruminiyada o'tkazilgan chempionatda 4 kishilik qayiq to'satdan burilib ketishi natijasida mag'lubiyatga uchraydilar. Qaytgancha, bundan tashqari İslomjon 5 karra O'zbekiston chempioni bo'lgan. İslomjon birgina sport bilan to'xtab qolmagan. U Instagramda blogerlik qilib boradi. Ya'ni yoshlarni sportga targ'ib qiladi. Turli xil salto va chet elliklarga duet qilib ularni mag'lub etadi. Ishonasizmi, İslomjon tavakkal qilishni juda ham yaxshi ko'radi va shu tufayli ham ushbu videoni Instagramda 2 milliondan ortiq ko'rilgan. O'zini qiyin bosqichlardan o'tkazishga harakat qiladi va oldiga qo'yilgan to'siqlarni mardonavor yengib o'tishga ham. İslomjonning sportdagi yutuqlari uning yaqinlari duolari natijasidadir. Hamma yutuqlari uning otasi va buvilarining duolari sababidir va bundan tashqari dadasining qo'llab-quvvatlashidir. İslomjon bugungi kunda Turkiya, Ispaniya, Rossiya, Argentina, Belarusiya, Ruminiya davlatlarida bo'lgan va faxrli o'rinlarni olgan. Shu tufayli ham yurtboshimiz bilan uchrashishga muvaffaq bo'lgan.